Xush kelibsizlar. Xo'sh, nima buyurtirasizlar? O'zgacha ovqatlaringiz bormi? Bor, o'zgacha ovqatlarimiz bor. Chivin dumbasidan jizza bor. Sakkiz oyoqdan besh barmoq bor. Akula qo'ltig'idan shilpildoq bor. Qaysi biridan olib kelib bering? Hech kim yemagan ovqatlaringiz bormi? Bor, bir haftalik ovqat bor, hech kim yemayapti. Sizni qayerdadir ko'rgandayman. Oqtoshda turaman, Oqtosh. Ha, man Qoratoshda turaman. A, bu mayli. Aro bormi? Yo'q, B ro bor. Xohlasangiz G'ro bor. Mayli, sizga Qrog'idan qilib beramiz. Qatiq bering. Yumshoq bersamchi. Tandir bormi? Bor. Qani? Mana. Xonim bormi? Kechki payt kelishadi. Somsachi? Xonimlar olib kelishadi. To'rt bering. 5 bersamchi. Xohlasangiz 6 beraman. Faqat kechqurun. Yupqa bering. Qalin bor. Yupqa qolmadi. Bo'pti, sho'tni ko'rsatib yuboring. Sho't ko'rsatib yuboraymi yo sal nari?